Думать fe'lining 11 xil shakli. Думать — o'ylamoq. Продумать — o'ylab ko'rmoq. Обдумать — o'ylab chiqmoq. Передумать — fikrini o'zgartirmoq. Надумать — o'ylab topmoq. Вдуматься — chuqur o'ylab ko'rmoq. Одуматься — o'ylab ko'rib, xatosini tushunmoq. Раздумать — fikridan qaytmoq. Задуматься — o'ylab qolmoq. Придумать — o'ylab topmoq. Выдумать — to'qib chiqarmoq. Додуматься — yechimga kelmoq.